albatta bugungi kunda xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlar bilan muloqotlar bir keng qamrovli taraqqiyot strategiyasini turli bandlarni qamrab olgan va bu judayam dolzarb ekanligini ko'rishimiz mumkin sababi vatandoshlarimiz bilan mana shu muloqotlarda ular ancha bizni mana shu o'zbekiston respublikasi ularni bugungi kunda ular, ular bilan muloqotlarida qolaversa ularni nazdida befarq emasliklarini juda yam xursand bo'lib mamnuniyat bilan qabul qilishmoqda xorijiy davlatlardagi o'sha vatandosh yoshlarimiz ular bilan muloqotlar natijasida mana shu eng avvalo jonajon ona vatanimiz atrofida yanada jipslashtirish ularning qalbida yurt bilan faxrlanish tuyg'usini yuksaltirish vatandoshlarimizning xorijiy davlatlardagi jamoat birlashmalari bilan turli tadbirlar tashkil etish eng asosiy vazifalar sifatida turibdi buni ular juda judayam xursandchilik bilan qabul qilmoqda sababi ular mana shu so'nggi paytlarda mana shu vatandoshlar jamoat fondi tashkil etilganligi va taraqqiyot strategiyasida o'zbek uh, tilini saqlash uh, uning boy urf uh, odatlari milliy an'analarimizni saqlashga qaratilgan masalalar ham qamrab olinganligi ularni nihoyatda no xursand qilishmoqda